O'rtoqlar, mana pastellar kimga kerak bo'lsa, 250 ming so'mdan daraxt pastellar, yurakchalik, qora atirgul, zangor daraxt, qizil daraxt narxi 240 ming so'mdan aksiya qilyapmiz. Olib unumli foydalanib qolinglar. Sochiqlarimiz ko'rishlaring mumkin. Narxlar juda arzon, 75 ming so'mdan 1 kilosi, bitta sochiq shu 30 mingdan 34 minggacha tushadi. Dantellar pastellarimiz bor. Narxlar juda arzon, жатка dantellar, dona оптом bir xil narxda 135 ming so'mdan beryapmiz. Foydalanib qolasizlar. Daraxt pastellarimiz mana ochiqlari, zo'r narsalar. Labli pastellar kelgan. Labli pastellarimizni narxi 270 ming so'mdan. Mana oq labli, qizil lablilari bor. Daraxt pastellarida keyin простый narsa unaqa однотонный ga bor. Mana bunaqasi bag'i daraxtli. Bular ham 240 ming so'mdan olishlari mumkin. Foydalanib qolinglar. Brend pastellarimiz bor mana 280 ming so'mdan. Детский lar bor. Foydalanib qolasizlar. Детский ham juda oz. 230 ming so'mdan yostiqlarimiz bor. Mana ko'rishlaring mumkin. 120 ming. Mana ko'k nimaligi. Mana ularimiz donasini aytyapmiz. 140 ming so'mdan mana bu tombikligi bor. Bular 130 ming so'mdan, shunda 280 ming so'm jufti, 260 ming so'm jufti. Jufti 240 ming so'mdanga tushyapti. Olib foydalanib qolinglar, maza qilib. Eng zo'r mahsulotlar mana bor. Оптом ga, donaga bir xil narx. Объём 100 ta olsangiz ham shu narx beramiz. Bir dona olsangiz ham shu narxda beramiz. Chiroyli narxlarda qilib beryapmiz mana. Pastellar zo'rlari kelgan, olib foydalanib qolamiz o'rtoqlar. Hammasi tiniq narsalar mana. Labli pastellar ko'ringlar mana. Ekrandagi nomerga telefon qilasizlar. Telegram kanalimiz bor, o'shanga obuna bo'lib qo'ysalaring, заказ bersalaring chiqarib beramiz hamma joyga.